Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan Texnoxabar kanali. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan o'tgan galgi video rolikni davomi desak mubolag'a bo'lmaydi, chunki bugungi video rolikda Pubg mobilni test qilamiz, ya'ni eng oddiy, eng arzon kompyuterda do'stlar. Bunday qaraganda byudjetli kompyuter bu, chiqanaqangi video karta yoki kuchli protsessor, unaqangi bir kuchli konfiguratsiya emas do'stlar. Qisqacha qilib aytganda, oddiy kompyuterda PUBG Mobile o'ynaymizda do'stlar, qani necha FPS beradi? Albatta, ushbu savollaringizga quyidagicha javob olasizlar, ya'ni ushbu video roligimiz orqali bemalol javob olishingiz mumkin do'stlar. Qanunda do'stlar, video roligimizni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, albatta video ostiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani do'stlar, tayyor bo'lsangiz, biz video roligimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, mana ikkinchi qismimizda ham boshlab oldik. Bugungi video roligimizda do'stlar juda ham qiziqarli bo'ladi. PUBG Mobile o'yinimizni birinchi o'rinda sizlarga ushbu kompyuterning konfiguratsiyasi haqida tanishtirib o'taman. DDR3dan H81 ASRock platamizda do'stlar, materinskiy platamiz ASRock. Hozir mana ko'rishingizlar mumkin. ASRock H81 GIGABYTE DDR3 do'stlar, bular GIGABYTE deyapman, uzr. Bundagidek protsessor Intel Pentium, adashmasam 3220 qo'yilgan. Agar adashgan bo'lsam uzr. Konfiguratsiyasi mana shu yerda chiqadi, ko'rasizlar, yo'qsa ofitsialidan bo'ladi do'stlar. Va SSD qo'yilgan do'stlar, NATAKdan 120 talik SSD. 2likdan 4 GB 2 ta operativka do'stlar. Mana shu kompyuterda hozir biz PUBG Mobile da test qilamiz. Qani tayyor bo'lsalar do'stlar, video roligimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, mana biz boshladik. Mana kompyuterimiz tayyor. Endi buni biz qo'shib ko'ramiz hozir. Ko'rishingizlar mumkin, oddiygina kompyuterda qanday qilib PUBG Mobile o'ynasa bo'ladi do'stlar. Kompyuterimizga qo'shamiz. Vot mana ko'rishingizlar mumkin. Hech qanaqangi shumlar, nimalar yo'q do'stlar. Qiladigan ovozlar chiqardi bunda. Hozir chiqmayapti mana do'stlar, kompyuterimizni qo'shdik. ASRock do'stlar, ASRock. Eng yaxshi brendlar bu ham do'stlar. Maqtashmas bu. Prostotaga yaxshi model do'stlar. Mana kompyuter yonishi ham do'stlar, unday qiyin emas. Normal yonadi do'stlar, mana ko'rishingizlar mumkin. Juda ham ishlashi zo'r. Siz mana do'stlar, kompyuterimiz ishga tushdi. Mana bu yerda bizda game loop bor do'stlar. Ana bugun sizlar bilan PUBG Mobile test ko'ramiz do'stlar. PUBG Mobile da qanday qilib o'ynasa bo'ladi deb o'ylashinglar mumkin, sizlarga ko'rsataman. Intel Pentium G3260 ekan do'stlar, uzr, 3220 deb adashibman. G3260 330 Hz dan chastota beradi. 4 GB operativka, 64 razryadli operativ tizimi Windows 10. Ya'ni Windows 10 qo'yilgan, hozir sizlarga batafsilroq qilib ko'rsataman dispetcherni ustroystvani do'stlar. Mana do'stlar, protsessorimizdan ko'rishingizlar mumkin. Dvux yadro, ya'ni ikkita yadrodan iborat protsessorimiz, ya'ni video kartamiz do'stlar, mana Intel grafik oddiy o'zini встроенный video kartasi do'stlar, chiqanaqangi video karta yo'q. Va bunda mana netak 120 talik SSD mavjud do'stlar. Endi buni sizlar bilan hozir PUBG Mobile da test qilib ko'ramiz do'stlar. Mana do'stlar, kompyuter ishlayapti. Ko'rishingizlar mumkin, PUBG Mobile kirdim, hozir yuklayapti do'stlar, zagrujenniy faylda bor ekan. Shularni yuklab olsin hozir do'stlar, sizlar bilan PUBG ni mazza qilib PUBG o'ynaymiz do'stlar. Kutinglar. Chotki PUBG Mobile bo'ladi do'stlar hozir. Bemalol o'ynasa bo'ladi. No, endi bilmadim, qotadimi yo'qmi unisini, lekin PUBG ochish kerak nasi do'stlar. Mana SSD 2 GB dan 2 4 GB operativka ekigan 3260G. G3260 Intel Pentium do'stlar. Qani kuchi yetarmikan? Xo'sh, mana do'stlar, kompyuterimiz tayyor bo'ldi. O'zi PUBG Mobile optionni tak fayl mail hammasini yuklab oldik do'stlar. Hozir mana ko'rasizlar o'yinni. Qanaqangi tartib o'ynasa bo'ladi do'stlar. Ko'rishingizlar mumkin, qotishlar qangi yo'q do'stlar. Bemalol o'ynasanglar bo'ladi. Mana shu kompyuterchada do'stlar, ko'rishingizlar mumkin mana. Mana shu kompyuterchada do'stlar, ochib beryapti mana do'stlar, realni, hech qanday kompyuter ulaganim yo'q man. Mana polnisti уже hamma fayllarni yuklab mana o'yinga kirdik do'stlar. Lekin FPSlar juda ham past, no, lekin o'ynasa bo'ladi do'stlar, bemalol. Mana do'stlar, ko'rishingizlar mumkin, bemalol
o'ynasanglar bo'ladi do'stlar. PUBG Mobile. Osalgina chustvitilni ko'tarib olamiz. O'z o'rnatdim endi ko'p narsalar to'g'risi. Nima bo'lib ketdi? Nastroykalari hammada o'sha muammo. Sizlarga mana tushib ko'rsataman do'stlar. O'ziga tashlaymiz bularni. Pachingiga boramiz do'stlar. Xo'sh. Hali kartaga yetib kelganimiz yo'q. Qotishlar yo'q do'stlar, deyarli o'ynasa bo'ladi, bemalol mana ko'rishinglar mumkin. Biz video karta 4 GB ASUS 3260 protsessor bilan do'stlar. GIGABYTE 3260. Oba. Ketdi do'stlar mana, ko'rishinglar mumkin. Qotishlar вообще ham tayyor do'stlar, bemalol o'ynasanglar bo'ladi do'stlar, 24 FPS. Lekin qotish yo'q do'stlar, o'ynasa bo'ladi. Unaqangi nima deydi? Qotib, tormoz bo'lib, kompyuter tashlab yuborib, unaqa holatlar yuzaga kelgan. Mana ko'rib turishinglar mumkin, bemalol PUBG Mobile o'ynasanglar bo'ladi do'stlar. Demoqchi bo'lganim, agar kimdada shunaqangi kompyuter bo'lsa, bemalol PUBG Mobile o'ynasa bo'ladi do'stlar. Endi ba'zi bir joylarga qotmasa, lekin hozircha qotishlar yo'q do'stlar. Pakka bo'ladi mana, всё. O'sha tushamiz yerga do'stlar. Oba mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Oba. Jaman, ketdi, go. Mana do'stlar, 45. FPS ko'rishinglar mumkin, 45, 40. Bemalol do'stlar, maza qilib PUBG Mobile o'ynasanglar bo'ladi. Hech bir qotish, potish, shunday narsalar umuman his qilmaysizlar mana. Bemalol mana gazini bosib PUBG Mobile o'ynasanglar bo'ladi do'stlar. Oba. Standart ne do'stlar, 44, 43 ekan mana. 36 ga ham tushyapti ba'zi joylarda, lekin standart 40 FPS dan past tushmayapti do'stlar. Oba. Ana ketdi do'stlar uje. Oba, ana yerga tushdi. Oba. Mana do'stlar, bemalol o'ynasanglar bo'ladi. PUBG Mobile. Xo'sh do'stlar, shuning bilan bugungi video roligimizda to'xtatamiz. Mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin mana. H81 plata, DDR3, 2 GB 4 GB, G3260 protsessorda mana PUBG Mobile o'ynayapman do'stlar. Mana. Qotishimman yo'q do'stlar. Bemalol gazini bosib o'ynasanglar bo'ladi do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, bugungi video roligimiz mana shulardan iborat edi. Mana ko'rganlaringizda do'stlar, PUBG Mobile ochdi mana shu kompyuter, ko'rdinglar do'stlar, juda ham zo'r video rolik bo'ldi degan umiddaman. Albatta, sizlar ham shunaqangi kompyuter bo'lsa, bemalol PUBG Mobile o'ynashinglar mumkin. Ushbu kompyuterga do'stlar 750 Ti video kartasi qo'ysa ham juda ham yaxshi bo'ladi, chunki video karta baribir o'yinlar uchun nima deydi, grafik xotira hisoblanadi. Albatta, bitta video karta qo'ysa, 2G protsessorni Core i3 3220 shunaqa protsessor qo'ysa do'stlar, вообще maza qilib PUBG o'ynasa bo'ladi. 52G operativkalarni kuchaytirsa ham bo'ladi do'stlar. Bitta yag'li 8 GB yoki 2 ta 4G qo'ysa, dvux kanalli rejimda vashi raketa boshlaydi do'stlar. Agar sizlarda ham shunaqa kompyuter bo'lsa, bemalol kuchaytirib olishingiz mumkin. Mana ko'rib turasizlar. Hali ham biz video karta o'zining stroyni video kartasi orqali 45, 47, 58 gacha chiqdi, ko'rdinglar. Endi stabilning 45, 40 stabilligida 40 ushlayapti o'zi. 40, 42 shu oralig'ida ushlayapti do'stlar. Bu degani yaxshi natija. Ya'ni nima deydi? Tipa obichniy rejimda o'ynayapsizlar do'stlar. Qotish bo'lmadi. Men to'g'risi o'ynadim. Qotmaganligini sababini sizlarga tushuntiradigan bo'lsam do'stlar, mana shu ichidagi SSD ham ancha yordam qiladi. Ya'ni SSD tezroq ishlaydi do'stlar. O'shani ham hisobiga tezroq nima deydi bir
o'yinlar ochishi, kompyuter yonishi SSD ga bog'liq deb o'ylayman. Albatta sizlarga video roligim yoqgan bo'lsa, albatta video ostiga tushib birdan like tugmasi hamda kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Agarda sizlarga kompyuter kerak bo'lsa, men opisaniyada chiqadi har doimgidek. Kompyuter terib beraman do'stlar, o'zim magazinimizda bor. Xohlagan turdagi kompyuterlar teramiz, ya'ni gaming kompyuterlarmi yoki bo'lsam dizaynerlar uchun, veb dasturchilar uchun, xullas, dasturlash, xullas hammasiga oid xohlagan narxlaringa qarab kompyuter terib beramiz do'stlar. Albatta opisaniyada bo'ladi, o'tib bemalol murojaat qilishingiz mumkin do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Texno xabar kanali bo'ldi do'stlar. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. Omonlikda ko'rishguncha, xayr.